rut kitobi 1 bob isroilda hakamlar hukmronligi davrida bir muddat ocharchilik bo'lgan edi bir odam xotini va ikki o'g'li bilan birga bir muncha vaqt yashash niyatida muab yurtiga jo'nadi u yahudoning baytlahm shahridan edi u odamning nomi elimalik xotinining oti naima o'g'illarining ismlari esa mahlon va xilyon edi bu oila yahudoning baytlahm shahridan efratlik edi ular moab yurtiga borib o'sha yerda yashab qoldi ular o'sha yerda yashayotganlarida elimalekning ajali yetdi naima ikki o'g'li bilan qoldi uning o'g'illari moablik qizlarga uylandilar qizlardan birining ismi o'rpa ikkinchisiniki rud edi ular o'sha yerda 10 yilcha yashashgandan keyin mahlon va xilyon ikkalasi ham vafot etishdi naima ham eridan ham farzandlardan ayrilib yolg'iz qoldi egamiz o'z xalqiga e'tibor berib ularga non berdi degan xabarni eshitgach naima o'z yurtiga qaytishga qaror qildi naima yashab kelgan moab yurtini tashlab kelinlari bilan birga yo'lga tushdi va yahudoga qarab yurishdi yo'lda davom etisharkan naima ikkala keliniga dedi boringlar ikkovingiz ham onalaringizning uylariga qaytinglar menga va marhumlarga bo'lgan izzat hurmatingiz uchun egam sizlarga ham marhamat qilsin ikkovlaringizga ham yaxshi joylardan ato qilsin turmush qurib o'z erlaringiz bilan baxtli bo'linglar shunday deb naima kelinlarni o'pdi ikkalasi esa yig'lab faryod ko'tarishdi yo'q biz siz bilan ketamiz sizning xalqingiz orasida yashaymiz deyishdi naima esa yana kelinlariga qaytinglar jon qizlarim dedi men bilan ketganingizdan nima foyda qornimda yana o'g'illarim bormidiki sizlarga umr yo'ldoshi bo'lsa bo'ldi endi qizlarim qaytinglar men endi keksaydim erga tegishga ojizman bordiyu men hali umid qilsam bo'ladi deb shu kecha erim bilan qovushsamu o'g'illar tug'sam ular ulg'ayguncha sizlar kutib turarmidingiz orqaga cho'zib turmushga chiqmay yurarmidingizlar yo'q qizlarim sizlarni o'ylab juda qayg'uryapman axir egam shuncha ko'rgilikni boshimga soldiku ular yana yig'lab dotvoy ko'tarishdi nihoyat o'rpa qaynanasi bilan o'pishib xayrlashib orqaga qaytib ketdi rut esa naimaga yopishib oldi naima, naima rutga mana ovsining o'z xalqi orasiga o'z xudolariga sig'inadigan yurtga qaytib ketdi sen ham uning orqasidan borgin dedi sizdan ajralishga qaytib ketishga meni majbur qilmang dedi rut siz qayerga borsangiz men ham o'sha yerga boraman siz qayerda bo'lsangiz men ham o'sha yerda bo'laman sizning xalqingizni o'zimning xalqim sizning xudoyingizni o'zimning xudoyim deyman siz qayerda olamdan o'tsangiz men ham o'sha yerda jon berib dafn qilinaman egam meni ne ko'yga solsa solsin hatto undan battarrog'ini qilsin meni sizdan faqat o'lim ajrata oladi naima amin bo'ldiki kelini u bilan ketishga qat'iy ahd qilibdi shundan so'ng uni ko'ndirishga qayta urinmadi ikkovlari yo'l yurib bayt lahmga yetib kelishdi bayt lahmga yetib kelganlarida ularni ko'rib butun shahar g'imirlab qoldi ayollar bir biriga e nahotki bu o'sha naima bo'lsa deb hayron qolishdi naima ularga dedi endi meni naima emas musibat denglar chunki qodir xudo boshimga cheksiz qayg'u kulfat soldi men bu yerdan to'kis bo'lib chiqib ketgan edim egam esa qup quruq qaytardi endi nega meni naima deysizlar axir egam qodir xudo meni azob uqubatlarga giriftor qilib baxtsiz qildi-ku. shunday qilib naima mooblik kelini rud bilan birga moob yurtidan qaytib keldi ular baytlahmga kelgan paytda arpa o'rimi boshlangan edi rud 2 bob Naymaning boaz degan qarindoshi bo'lib anchagina obro'li badavlat odam edi u naimaning marhum eri elimalik urug'idan edi bir kuni muoblik rut naimaga men dalaga bormoqchi edim kim iltifot ko'rsatsa o'sha daladan boshoq terib kelardim dedi mayli boraver qizim dedi naima Rut ketdi dalaga yetib kelib o'roqchilarning orqasidan to'kilgan bo'shoqlarni tera boshladi qarangki bu dala elimalikning qarindoshi boazniki ekan bir payt baytlahmdan boaz kelib qoldi u o'roqchilarga hormanglar xudo sizlarga yor bo'lsin dedi ular ham bor bo'ling xudo umringizga baraka bersin deb javob qaytarishdi booz o'roqchilar nazoratchisiga rutni ko'rsatib bu juvon kim deb so'radi o'roqchilar nazoratchisi bu o'sha muablik musofir dedi naima bilan birga muab yurtidan kelgan u men o'roqchilar orqasidan yurib to'kilgan boshoqlarni terib olsam deb so'ragan edi tong saharda kelib shu choqqacha tinmay dalada ishladi hozirgina chaylada biroz dam olgani o'tirdi buas rutka menga qara qizim dedi bo'shoq terish uchun boshqa dalaga bormay qo'ya qol shu yerda mening chuvrilarim bilan birga yuraver sen faqat xizmatkorlarim bug'doy o'rayotgan dalada bo'l ularning orqasidan yuraver xizmatkorlarimga tayinlab qo'yaman senga indashmaydi chanqasang anavi idishlarda suv bor quduqdan xizmatkorlarim tortib olgan ichaver rut yer o'pquday bo'lib ta'zim qildida boozga shunday dedi nechun nazaringizga tushib shunchalik mehringizga sazovor bo'ldim men axir kelginda bo'lsam siz menga shu qadar e'tibor beryapsiz bovoz shunday javob berdi ering o'lgandan keyin qaynanangga qanday munosabatda bo'lganingni menga aytib berishdi sen ota onangni yurtingni tashlab ilgari o'zingga begona bo'lgan xalq orasida yashashga kelding yaxshiliklaring uchun egamdan qaytsin sen panoh istab kelgan isroil xalqining xudosi egamdan senga to'liq mukofot bo'lsin sizning mehringizga sazovor bo'layin to'ram dedi rud siz menday cho'ringizning dilidagi armonlarini gapirib tasalli berdingiz lekin men sizning cho'ralaringizdan birontasi emasmanku tushlik payti bo'lganda boaz rutga bu yoqqa kel nondan ol musallasiga botirib yegin dedi rud xizmatkorlar yonidan joy oldi booz unga qovurilgan donlardan uzatdi rud to'ydi va ozroq orttirib ham qoldirdi so'ngra rud yana bo'shoq terib olay deb o'rnidan turib nariga ketdi booz xizmatkorlariga shunday buyruq berdi u bog'lamlar orasidan ham terib olaversin zinhor xafa qila ko'rmanglar hatto bog'lamdan atayin tashlab qoldirib ketinglar u terib olsin uni koyimanglar shunday qilib rud qosh qorayguncha dalada bo'shoq terdi terganlarini yanchdi u yanchgan arpa bir tog'radan ko'proq chiqdi donni ko'tarib shaharga jo'nadi u terib kelgan donni qaynanasiga ko'rsatdi rud o'zi to'ygandan so'ng orttirib qoldirgan qovurilgan donlarni qaynanasiga berdi qaynanasi rutddan so'radi qayda ishlading kimning dalasidan boshoq terding bugun senga yordam ko'rsatganni xudo yorlaqasin rut kimnikida ishlaganini qaynonasiga aytdi bugun men ishlagan dalaning egasi buaz degan odam ekan dedi naima keliniga uni xudo yorlaqasin dedi hayajonlanib tiriklarga ham marhumlarga sodiq qolib marhamatini darig' tutmabdi so'ng u kishi bizning yaqin qarindoshlarimizdan oilamizni o'z panohiga olishga burchli odamlardan deb qo'shib qo'ydi muoblik rut ham qo'shimcha qildi u menga hatto dalamda o'rim yig'im tugamaguncha mening xizmatkorlarim bilan birga yuraver deb aytdi naima keliniga yaxshi qizim sen uning cho'ri qizlari bilan yuraver begona dalaga borsang senga azor berishlari mumkin dedi shu tariqa rut arpa va bug'doy o'rimi tugagunga qadar bovozning cho'ri qizlari yonida boshoq terib yurar qaynanasi bilan birga yashardi rut uchinchi bob oradan ma'lum vaqt o'tgach rutga qaynanasi naima shunday dedi qizim birortasi bilan ro'zg'or qilsang o'zingga yaxshi bo'larmidi men senga qayliq topib berishim lozim o'sha bu az bizning qarindoshimiz sen uning cho'rlari bilan birga bo'lgan eding-ku. bilasanmi bugun kechqurun u xirmonda arpasini sovuradi endi sen yuvinib taranib chiroyli kiyimlaringni kiy keyin xirmonga bor lekin boaz yeb ichib bo'lmaguncha unga ko'rinma u uxlashga yotganda yotgan joyini bilib olginda so'ng borib oyoq tomonini ochib o'sha yerda yot nima qilishni uning o'zi aytadi rut qaynanasiga hammasini aytganingizdek qilaman dedi rud xirmonga jo'nadi yetib kelib qaynanasi aytganday qildi bovaz yeb ichdi vaqtichog' bo'ldi so'ng g'aram yoniga borib yon da uxlab qoldi rud ohista kelib uning oyoq tomonini ochib yotdi yarim kechasi buvas cho'chib uyg'onib ketdi qarasa oyoq tomonida bir ayol yotibdi kimsan deb so'radi ayoldan rut unga sizning cho'ringiz rutman cho'ringizni panohingizga olsangiz axir siz bizning oilamizni panohingizga olishga burchli odamsiz dedi buvos rutga dedi seni xudo yorlaqasin qizim oilangga sening bu safarga qilgan sadoqating oldingisidan ham a'lodir sen kambag'al yoki boy va boyvachcha yigitlarning ortidan chopmading endi xavotirlanma qizim aytganlaringning hammasini muhayyo qilaman butun shahar xalqi sening oliy janob ayol ekanligingni biladi to'g'ri men sizlarning oilangizni panohimga olishga burchli odamman lekin bu ishga mendan ham yaqinrog'i bor shu kecha o'tsin yotaver agar ertaga u kishi senga nisbatan o'z burchini o'tamoqchi bo'lsa mayli seni olaversin bordiyu o'z burchini o'tashni xohlamasa men o'z zimmamga olaman xudo haqqi men o'z zimmamga olaman ertalabgacha uxlayver lekin tong paytida turib ket xirmonga kelganingni odamlar bilmay qo'ya qolishsin rut bovozning oyoq tomonida sahargacha uxladi ko'z ko'rmaydigan g'ira shira tong paytida rud o'rnidan turdi bovoz rutga shol ro'molingni ochib ushlab tur dedi rud shol ro'molni ochib ushlab turdi Boaz esa olti tog'ora arpa o'lchab sholro'molga soldi va orqasiga ko'tartirib qo'ydi keyin o'zi shaharga jo'nab ketdi rut esa qaynanasi oldiga qaytdi qaynanasi undan nima bo'ldi qizim deb so'radi boaz rutga qanday munosabatda bo'lgan bo'lsa rut hammasini qaynanasiga aytib berdi u o... qaynonangning oldiga quruq qo'l bilan borma deb mana bu oltita qora arpani ham berib yubordi dedi rut qaynanasi rutga dedi qizim bu ishlar nima bilan tugaydi hali bilmaysan kutib turginchi u bu ishni bugunoq oxiriga yetkazmay qo'ymasa kerak to'rtinchi bob bovoz shahar darvozasi oldiga chiqib o'tirdi o'sha payt bovoz aytgan yaqin qarindoshi yonginasidan o'tib qoldi bovoz uning ismini aytib chaqirib bu yoqqa keling o'tiring birodarim dedi qarindoshi yaqin kelib o'tirdi bovoz shahar oqsoqollaridan o'n kishini guvohlikka chaqirib shu yerda o'tiringlar dedi ular kelib o'tirishdi buvos qarindoshiga dedi muab yurtidan qaytib kelgan nayma borku u elimalik akamizning dalasini sotmoqchi men shu yerda o'tirganlar va qavmim oqsoqollar huzurida o'sha dalani sotib olasizmi yo'qmi bilay dedim agar siz qarindoshlik burchingizni o'tashni xohlasangiz mayli sotib olavering bordiyu xohlamasangiz ayting men bilayin chunki bu burchni o'tash birinchi navbatda sizga tushadi sizdan keyin navbat meniki bo'ladi u kishi okay. qarindoshlik burchimni men o'tayman dedi booz dedi xo'p lekin siz Naymaning dalasini xarid qilganingizda dala bilan birga marhum mahlunning bevasi muablik rutni ham olishingiz kerak chunki marhumning nomi o'z mulkidan yo'qolib ketmasligi shart shunda qarindoshi boozga unday bo'lsa men uni ololmayman aks holda o'zimning mulkimni xavf ostiga qo'ygan bo'laman zimmamdagi qarindoshlik burchimni siz o'tayvering mening ilojim yo'q dedi ilgari isroilda qarindoshlik burchini o'tamoqchi yoki mol mulkini almashtirmoqchi bo'lsalar dalil isbot tariqasida bittasi chorig'ini yechib ikkinchisiga berardi mana shu odat isroilda qonuniy guvohlik o'rnini bosardi shunday qilib qarindoshi bovozga o'zingiz sotib olavering dedida de, chorig'ini yechib berdi shundan keyin bovoz oqsoqollarga va o'sha yerdagi boshqa odamlarga murojaat qildi sizlar guvohsiz men bugun elimalikdan xiliyon va mahlonga qolgan hamma mulkni naymadan sotib olyapman yana mahlonning xotini muablik rudni ham o'z nikohimga olyapman toki marhumning nomi o'z mulkida qolsin birodarlari orasida va kindik qoni to'kilgan yurtida nomi yo'qolib ketmasin bugun sizlar bunga guvoh bo'lib turibsizlar shunda shahar darvozasi yonida turgan odamlar va oqsoqollar biz guvohmiz dedilar egamiz sening xonadoningga keladigan ayolni rohila va leahday qilsin ana o'sha bibilardan isroil xalqi bino bo'lgan efratda boyliklar egasi bo'lgin baytlahimda noming ulug' bo'lgay sening xonadoning ya xudoga tamara tug'ib bergan o'g'li bobomiz paras xonadoniday barakali bo'lsin egamiz mana shu juvon orqali senga o'shanday buyuk nasl ato etsin shunday qilib Boas rutga uylandi ular turmush qurib bir yostiqqa bosh qo'yishdi egamizning marhamati bilan rut homilador bo'lib o'g'il tug'di ayollar naimaga aytishdi egamizga hamdu sanolar bo'lsin u bugun senga g'amxo'rlik qiladigan nevara berdi merosxo'rsiz qoldirmadi merosxo'ringning nomi isroilda ulug' bo'lsin u tufayli hayoting yana shodlikka to'ladi qariganingda suyanchig'ing bo'ladi chunki bu o'g'ilni seni yaxshi ko'radigan sen uchun hatto 7 o'g'ildan ham a'lo bo'lgan kelining tug'di naima chaqaloqni o'ziga oldi Bir dam bag'ridan uzmadi o'zi enagalik qildi qo'shni ayollar naima uchun o'g'il tug'ildi deb chaqaloqqa obid ismini berdilar obid dovudning padari buzrikvori essayning otasi bo'ldi parazdan dovudgacha bo'lgan avlod ajdod quyidagicha parazdan hazron bunyod bo'ldi hazrondan ram bunyod bo'ldi ramdan ominadav bunyod bo'ldi ominadavdan naqshon bunyod bo'ldi nakshondan salmon bunyod bo'ldi salmondan boaz bunyod bo'ldi. boazdan obid bunyod bo'ldi Obiddan essay bunyod bo'ldi essaydan dovud bunyod bo'ldi